Assalomu alaykum kanalim obunachilari va nemis tilini o'rganuvchilar. Agar kim yozgi semestr 2021-yilga o'qishga topshirish niyati bo'lsa, keyingi hafta 15-dekabrdan bir oy mobaynida 15-yanvargacha nemis oliy o'quv yurtlariga dokument topshirish boshlanadi. Unda sizlar meni YouTube kanalimni kuzatib boringizlar. Sizlarga qanaqa qilib Germaniyaga o'qishga dokument topshirishni o'rgatib boraman. Unda bo'lmasam sizlarni hozir qiladigan birinchi ishlaringiz shahodatnoma, universitetda o'qigan bo'lsangiz, universitetdagi bakalavr diplomingiz yoki o'sha bakalavrda hozir o'qiyotgan bo'lsangiz, 4-semestrgacha bo'lgan semestrlaringizni nemis tiliga tarjima qilib, eng kamida A2 sertifikatingiz bo'lsa, Germaniyaga o'qishga kelishingiz mumkin. Unda bo'lmasam dokumentlaringizni tayyorlangizlar. Keyingi haftadan boshlab YouTube kanalimda sizlarga qanaqa qilib o'qishga topshirishni bitta video qilib qo'yaman. Unda bo'lmasam kanalimni kuzatib boring. Keyingi darslarimizgacha sog' salomat bo'ling.